Yoshlar ishlari agentligi, Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi va M-Factor hamkorligida davomli tarzda o'tkazib kelinayotgan biznes marafonining viloyatlarga qilgan sayohatidagi so'nggi manzil Qo'qon Samarqand bo'ldi. Unda minglab biznesga qiziquvchi yoshlar jamlandi. Xalqaro mutaxassislar biznesni yozilmagan qoida deb ta'riflaydilar. Unda har kimning o'z yo'li va o'z qoldiradigan izi bo'ladi. Ba'zilar o'z xatolaridan xulosa chiqarsalar, dono kishilar birovlarning xatolaridan ibrat olishadi. O'ylaymizki, yoshlar yurtimiz va xalqaro toifadagi yetakchi biznesmenlardan o'zlariga kerakli ma'lumotlarni olishga erishganlar. O'zbekistonning muhtasham shahri Samarqand va uning yuragi hisoblanmish Registon maydonidamiz. Bugun bu yerga minglab yoshlar yig'ildi. Xoyno-xoy siz mashhur xonanda konsert beryapti deb o'ylarsiz. Yo'q, unday emas. Bugun biznesga ishtiyoqmand yoshlar top biznesmenlardan, ko'zga ko'ringan biznesmenlardan saboq olgan kelganlar. Biz esa jarayonni o'rganamiz. Samarqand viloyatidagi marafonda 4000dan ortiq ishtirokchi qatnashib, avvalgi biznesmenlar yoshlarga o'z tajriba sirlarini ulashdilar. So'ngra format hamma viloyatlarda bo'lgani kabi savol-javobga o'tkazildi. 19:00 da start olgan muloqot 6 soatdan ortiq davom etib, tungi soat 1 da yakun topdi. Mana shundan ham anglash mumkinki, sohaga qiziquvchi yoshlar soni ham, ularni mutaxassislarga beruvchi savollari ham bisyor. Bugun kelgan mana shu yerda eng namunali O'zbekiston bo'yicha tadbirkorlar o'zini tajribasini, o'zini amaliyotini bizlarga ko'rsatib bera olyapti va bizlar undan olib ertadan boshlab o'zimni masalan ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimni o'sha internet platformani yaratib, platforma orqali sotishni boshlaymiz. Bizlar yoshlar uchun kattadan katta bu motivatsiya bo'ldi. Kattadan katta imkoniyat. Oldingi holatlarda bulardik qahramonlar bo'lardi. Tibbiyot xodimi yoki o'sha militsioner xodimi, o'qituvchi qahramonlar bo'lardi oldingi holatlar. Bugungi kunda yana bitta qahramonlar ichida tadbirkor qahramoni qo'shilgan. Samarqand viloyatida 14 tadan ziyod spikerimiz bilan mana bugungi kunda qatnashyapmiz. Ularning o'zlarining fikrlari bilan bo'lishyaptilar. 5 soat, 6 soat yetadigan biznes marafonimizga vaqt yetarli bo'lmayapti. Buning evaziga biz to'g'ridan-to'g'ri elektron tarzda bular savollarni olamiz yoshlarimizni va elektron savollarda to'g'ridan-to'g'ri spikerlarimiz javob beryapti. Mamlakatimizning turli nuqtalarida bir necha oydan beri davom etayotgan biznes marafon bugunga kelib offline tarzda 30 mingga yaqin tadbirkorlikka qiziquvchi yoshlarni qamrab olgan bo'lsa, onlayn jihatdan 500 mingdan ortiq yoshlarni bir nuqtaga jamlashga erishdi. Marafon birinchi bekatidan kundan-kun biri-biridan go'zal bo'lib bordi. Kundan kun muxlislarning soni oshib bordi. Insonlar, yurtdoshlarimiz, yoshlarimiz qiziqishi ortib borib, qachon bizning viloyatimizga kelasiz degan murojaatlar ko'paydi. Bugun bir qanaqadir san'at atrofida yig'ilmadik. Sport tadbirida yig'ilmadik, davlat tadbirida yig'ilmadik. Yoshlar ta'lim atrofida, tadbirkorlik atrofida o'z xohishi bilan kelib joy olib to'lgani bir samimiy insonga xursandchilik bag'ishladi. Haqiqatan ham yarim tashrif birgan insonlar o'tirgan bo'lsa, qolganlar turib bo'lsa-da oxirgacha tomosha qilayotganini o'zi ham bir haqiqiy bir faxrlansa arzigulik. Yoshlarimiz, yurtdoshlarimiz, farzandlarimiz ta'lim uchun qiziqishini qanchalik kundan kun ortayotganini bir ko'rib xursand bo'lamiz. Ushbu marafon chin ma'noda o'zaro tajriba almashish maydoniga aylandi. Xullas, marafonning viloyatlarga qilgan sayohati o'z yakuniga yetdi. Keyingi manzil poytaxt. Unda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Mehribon Muhsinova va Zafarbek Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.